Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu video keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda va videodagi bu bola xalqning g'azabiga duchor bo'lmoqda. Bu gaz quyish shoxobchasiga borib, ammo gaz quygandan keyin pulini to'lamasdan xodimlarni haqorat qilgan bu erkak haqiqatan ham hayotda sodir bo'lganmi yoki bu ham bir mashhurlikka erishishni yo'limi? Albatta, bu to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz. Hozircha videoni ko'ring va o'zingizni fikringizni yozib qoldiring. O'chirmaydi, nech pul bo'ldingiz? Nech pul bo'ldingiz? O'chirmaydigan. O'chiray kamerani. Garuch kamera yoqib turadi, mana eshiting garuch. Men mana shu mahallada turaman. Men ibr yoqqan uchun mana shu ibrga kelib benzin quyib ketyapman. Boshqa zapravkalarda ham men borsam benzin shundoq kirsam shu blokublasi bilan quyib berishadi benzinni. Mendan bir sim pul olishmaydi. Bugunga hozir benzin quyilib 300 ming bo'ldimi? Prosta men ibr yoqqan uchun mana shundan kelib quyyapman. Endi mana shuni oxirgacha toqqa toqqa demay. Pampka bo'ldi, ibrdan durs qo'yildi. Har kuni 2 kunda pastga tushib gaplashing. Qarang, eshiting mani, mana eshiting oxirgacha. Men har kuni kelaman ibrga. Men ishga. Benzin quyaman, ikki ketaman. Kimizde, ben ibir yokkan uçu, maşti kelemen, benzin olleman ketemen. Bollu muamma bulmayın. Ben ye böl, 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 ibir yoqib qoldi menga, mash zabrat yoqdimi, boshqa zabrat kelgan buz qo'yganman, o, Radnur, boraman, yetinga quyib beradi. Plus, burda hali hech kim menga buz qo'ymadi. Men buz qo'yadigan bo'ldim, tushundingizmi? Endi bo'yningizga qolasiz, ishlang, qolasiz, ishlang, agar siz bo'lmasa boshqa odamga buz qo'yaman. Men bir sim pul bermayman. Qolasiz, ming so'm bering akajonlar. Buni ham berdim, kelmayapti mana. Chumchingni tura qolsa, endi eshitmayman, qarang. Bo'yningizni gunuz har kuni 2 kunda bir kelaman, benzin olaman, bu yerdan shobla-pobla qilib ketaman.